Aroq bilan yuvishar bo'lmasa, ja dezinfeksiya bo'lib ketadi. Munchami qorayib ketdi u bechora, Surat. qara, oppoqdan buyoq qop-qora. Salfetkalarni qayerda? Mayli. Qani? Mana. Gruppaga tashlab qo'ysalaring. Qaysi biri kerak? Ha, zelim beringlar, onasi. O'tkir, yaxshimisan? Elchixonaga chaqiradi emasa. Kimda? Diyor qandoq bo'lyapti boshlanishi? Hali boshlaganimiz yo'q-ku. Kun qahramoni. Kun qahramoni. Ha, do'stim. O'ktam jo'raman bor shu yerda. Dilshod qandoq endi? Dilshod jo'ra zo'rmi? Nariyoqqa tashlab qo'yaver. O'ktam tog'am zo'r mana. Bunaqa shamol orqali. Ya bunaqa tashlab qo'y. Mana sinfdoshlar boshladi mana, xudo xolasa. Ovqat taraddudini. Kenglar, harakatdan xarajat qo'ydik. Maniyaga tashlab qo'yaver, buni shu yerda. Ana yerga hidi keladi bu yerda. Olchiq rizosiyapti-da. Yana erta menga telefon qilib, Bo'stonga bor. Qimmat turadi. Urib jo'rajon, kuysang. So'kdan ketyapti, so'kdan. Ani nima qilyapti mashinangda? Beton qo'yibdi. Yo'lib yotibdi deyman, dalba. Yangi sinfdoshimizni taniydiganlar bormi? Yangi sinfdoshni. Molota izlayapti. Yangi sinfdoshni taniydiganlar bormi? Kepkasi ham qiyshayib qolibdi-ku buning. Moshinni hamma narsa instrumentlar tushgan.